Salom, dahshat armiyasi reytingda 8-chi o'rinda bo'lgan Jeff Neal'ni muxlisi ofitsiant bo'lib ishlayotganini ko'rib qoldi. Uning gaplari: UFC yarim o'rta vazni Jeff Neal ofitsiant bo'lib ishlayotganini ko'rdim. Dana White o'zining jangchilariga yaxshi pul to'lash kerak deb aytib o'tdi. Uning muxlisi: Jeff Neal bo'lsa bunga javoban, menda pul bilan muammo yo'q. Men faqatgina band bo'lish uchun ishlamoqdaman. Men band bo'lmasam ahmoq ishlarni qilaman. Keyingi safar ahvolimni so'radi deb aytib o'tdi Neal. Albatta, mashhur bo'lmagan jangchilarga UFC unchalik ko'p pul to'lamaydi, ammo Jeff Neal'ga hurmatimiz bo'lsin, ya'ni kasbdan hech qachon uyalish kerak emas, nima bo'lsa ham. Shaxsan men ham har doim shunday hisoblaganman. Bunga do'stlar, o'zingizni fikringizni bildiring. Bundan-da qiziqarli xabarlar haqida hozir gaplashamiz. Bitta dahshat like bosing, men bo'lsa boshladim. Video AdingsBet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda topovi janglar matchlarida g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Pastda opisaniyada ssilka bor, o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib, promokod joyiga dahshat MMA deb bizning promokodni yozsangiz, eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 2,600,000 so'm beriladi. Shavkat Rahmonov bilan jang qiladigan Kelvin Gastelumni Izrael Adesanyaga o'xshatdi. Men Shavkat Rahmonovni Izrael Adesanyaga o'xshatmoqdaman. Men Izrael Adesanya bilan jang qilganimda u yana bir kelajagi bor jangchi edi. O'shanda u mag'lub bo'lmagan yulduz edi. Hozir men shunday vaziyatdaman. Men Rahmonov bilan jang qilaman. U zo'r jangchi va u mag'lub bo'lmagan. Bu yaxshi jang bo'ladi deb aytib o'tdi Gastelum. Do'stlar, esingizda bo'lsa, Izrael Adesanya va Gastelum jangi qanday zo'r bo'lgan, ya'ni haqiqiy tekshiruv bo'lgan Adesanya uchun. Endilikda Shavkat va Gastelum jangi ham shunday bo'lishiga shaxsan men ishonaman. Siz ham shunday o'ylayotgan bo'lsangiz, bitta dahshat like bosing, qancha ekanimizni ko'ramiz. Bu paytda intervyu berdi, hammasini bitta monolog qilib birlashtirdim. Manda aniq hali raqib yo'q. Ular menga Dariushni bermoqchilar yilni oxiriga, ammo bu ham ma'lum emas. Top 15 ta Benil Dariush sodda va kamtar bola. Men uni shaxsan bilaman. Biz birgalikda trenirovka qilganmiz va tushlik qilganmiz. U yaxshi odam, ammo bu sport. U hamma bilan jang qilishga tayyor. Men ham tayyorman. U men bilan jangni qabul qildi, chunki unda ma'no bor. U oxirgi jangida mag'lub bo'ldi. Albatta, agar UFC Chandlerni menga bersalar, bu menga zo'r jang bo'ladi. U hype va unda katta ism bor va prezident bo'laman. Bundan tashqari Chandler ijtimoiy tarmoqlarni olib boradi va juda ham aktiv. Benil Dariush bo'lsa unda emas, u faqatgina jang qiladi. Islom bilan jang qilish hali ham rejada. Keyingi jangimda men g'olib bo'lsam, u ham keyingi jangida g'olib bo'lsa, menimcha bu jang haqida gapirsak bo'ladi deb aytib o'tdi Arman Sarukyan. Do'stlar, esatbotim Arman Sarukyanning debyut jangiga Islom Maxachevni berishgandi, ya'ni o'shanda jangi 3 hafta qolganda Islom Maxachevga tayyorlanib chiqqandi va Islom Maxachevga yaxshi jang ko'rsatib mag'lub bo'lgandi. Endilikda ularning revanshi bo'lsa, bu jangni kim g'olib bo'ladi deb o'ylaysiz? Bu haqda fikringizni pastda yozib qoldiring. Endilikda bo'lsa juda ham yaxshi bo'lmagan xabar, Jalgas Jumagulov UFC'dan haydaldi. Bu narsani eshitgan bo'lsangiz kerak, oxirgi janglarda 3 marta hakamlar qaroriga ko'ra mag'lub bo'ldi. Bundan tashqari, ochiqcha aytadigan bo'lsak, UFC'da nomadi kelmaydi. Juda ham yaqin janglarda g'alabani uni raqiblariga berishdi, ammo u kuchli bo'lib qaytishiga shaxsan men ishonaman va albatta yaxshi rekord qilib UFC'ga qaytib keladi deb o'ylayman. Do'stlar, bunga o'zingizning fikringizni bildiring. Bugungi videoda yetkazmoqchi bo'lgan xabarlar shular edi. Yoqqan bo'lsa like bosinglar, yangi bo'lsa kanalimizga obuna bo'linglar.